Prezidentga obuna bo'lganmisiz? Yo'q. Bo'lmagansiz. Obuna bo'lib qo'ying va mana shunaqa sovg'alarga ega bo'lasiz. Obuna bo'ldim. Mana bu sovg'a sizga. Prezidentga, bilaman, obuna bo'lmagansiz. Xo'sh, Obuna bo'lib qo'ying va mana shunaqa sovg'a sizga beramiz. Xo'sh. Obuna bo'ldim. Qani, bo'lmadingizmi? Ля ты крыса. Obuna bo'lgansiz? Obuna bo'lganman. Mana prezidentdan sizga sovg'a. Bosish kerak, ha? Bosish kerak ozgina. Kameraga qarab "Vau" deng. Vau! Sizga prezidentdan sovg'a. Obuna bo'linglar. Ishlatganmisiz? Ha, ishlatganman. Yaxshi narsalar. Idi qanday? Стойкий. Ishlab ko'raylik, qani, yaxshimi? O'sha idimi? Густой гель хороший. Siz ham oling, mazza qilib ishlating. Mana bu kishi ham mana obuna bo'libdilar. Sizga prezidentdan sovg'a. Bu kishiga prezidentdan sovg'a. Bu bunaqa o'yinni har hafta qilamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar, отписаться qilmanglar, chunki shunaqa gellarni ham, ana bunaqa gellarni ham bemalol bepul olishlaringiz mumkin. Obuna bo'lgan ekanlar, shundaymi? Ha, bo'lmagan ekanlar, aldabdilar bizani. Obuna bo'lgan ekanlar, bittasi sizga, mana bittasi sizga. Juda ham sifati yaxshi, стойкий, hidi gipoallergen. Obuna bo'linglar, prezident. Prezidentga obuna bo'ling va mana shunaqa gellarni qo'lga kiriting.